assalomu alaykum mana avtosalonga keldim surxondaryo viloyati denov tumanidagi jm avtosalondaman hozir Xo'p, narxlarni ko'rdim hozir skrinshot qilib qo'yaman bemalol ko'ra olasizlar videoning oxirida o'sha e şey, har doimgi kelayotgan avtosalon mana yangi mashinalar ham kelgan mana endi tushirilyapti ertalabdan bugungi sana bilan ayni vaqtdagi sotuvdagi moshinalarni narxlarini qo'yaman bemalol ko'rasizlar qani ketdik bugungi savdoda spiskada birinchi o'rinda damas turibdi narxi 78 sakkiz million ikki yuz sakson uch ming so'm sakson besh foiz narxi esa oltmish olti million besh yuz ming so'm shu oyni oxirigacha chiqadi damas hozir pul to'laysiz u oyni oxirigacha damas chiqadi keyingisi labo yuz foiz narxi 79 to'qqiz million bir yuz to'qson sakkiz so'm sakson narxi esa 67 yetti million uch yuz ellik ming so'm turibdi hozir to'lov qilasiz o'ttiz birinchi noyabr oyiga chiqadi ya'ni 10 oyda chiqadi keyingisi damas van gruzovoy gruzovoй damas narxi 75 besh million to'qqiz yuz so'm shunday to'laysiz o'sha vaqtni o'zida damasni olib chiqib ketasiz spark ikkinchi pozitsiya plyus varianti narxi yetmish besh million yetti yuz olti ming so'm oltmish to'rt million to'rt yuz ming so'm sakson besh foiz narxini to'laysiz va may oyida o'ttiz birinchi may oyida olib chiqib ketasiz ya'ni besh 3 oyda olib chiqib ketasiz hozir pul to'laysiz 3 oydan keyin avtomobil qo'lingizda bo'ladi keyingisi spark avtomobili 3 pozitsiyasi avtomat korobka plus varianti narxi 94 million 538 ming so'm Xo'p, 85% narxi esa 80 million 400 ming so'm hozir pulni to'laysiz va mart oyini oxirida olib chiqib ketasiz ya'ni 2 oyda avtomobil qo'lingizda bo'ladi uzogi bilan keyingi avtomobil nexia uch ikkinchi pozitsiyasi yuz foiz narxi sakson yetti million uch yuz yigirma ming so'm sakson besh foiz narxi esa yetmish to'rt million ikki yuz ellik ming so'm narxlanyapti hozir pulni to'lab to'laganingizdan keyin o'ttizinchi aprel sanasida moshina chiqar ekan qo'lizda bo'ladi keyingi ro'yxatda nexia uch to'rtinchi pozitsiyasi ya'ni avtomat korobka, narxi 106 yuz olti million to'rt ming so'm sakson foizlik narxi hozir to'laysiz 90 million 500 yuz ming so'm va 31 birinchi mart sanasida qolgan summani to'lab mashinani olib chiqib ketasiz keyingi navbatda nexia uch to'rtinchi pozitsiya avtomat korobka plus varianti bir yuzi to'qqiz million yigirma besh ming so'm to'laysiz va qirq besh daqiqada rasmiylashtirib moshinani shu avtosalondan olib ketishingiz mumkin endi navbat cobaltga keldi hop cobalt ikkinchi pozitsiya plyus varianti to'qson yetti million sakson uch ming so'm yuz foiz narxi sakson besh foiz narxi esa sakson ikki million besh yuz ellik ming so'mdi hozir to'laysiz va o'ttizinchi iyul ikki ming yigirma birinchi yil sanasida avtomobil qo'lingizga tegadi keyingisi cobalt to'rtinchi pozitsiya avtomat korobka plyus varianti bir yuz o'n olti million to'rt yuz to'qson besh ming so'm yuz foiz narxi to'qson to'qqiz million yuz ming so'm sakson besh foiz narxi hozir pul to'laydigan bo'lsangiz o'ttiz birinchi iyun sanasigacha moshinani olasiz ikki ming yigirma birinchi yilgi lacetti birinchi pozitsiya plyus varianti bir yuz o'n besh million olti yuz yetti ming so'm yuz foiz narxi to'qson sakkiz million uch yuz ming so'm sakson besh foiz narxini to'laysiz va o'ttiz birinchi iyun sanasigacha ikki ming yigirma birinchi yil avtomobil qo'lingizga tegadi lacetti birinchi pozitsiya заvоdской gazi bor qo'shilgan plus uh, narxi 124 million 445 yuz ming so'm 85% narxi esa 105 million 800 yuz ming so'm narxlanyapti na hozir pul to'laysiz va 30 aprel sanasi 2021 yilda olishingiz mumkin keyingisi lacetti uchinchi pozitsiya avtomat korobka plus varianti 138 million 126 yuz ming so'm bir yuz o'n yetti million to'rt yuz ellik ming so'm sakson besh foiz narxi ho'p o'ttiz birinchi mart sanasigacha avtomobilni olishingiz mumkin keyingi sписka malibu ikki ltz turbo ya'ni avtomat korobkali turbo varianti uch yuz yigirma besh million to'qqiz yuz ellik ming so'm yuz foiz narxi ho'p sakson besh foiz narxi esa ikki yuz yetmish yetti million besh yuz ming so'm pulni to'laysiz va shu oyni ya'ni fevral oyi ikki ming yigirma birinchi yil sanasining oxirida ya'ni yigirma sakkizinchi sanasigacha avtomobilni olasiz qo'lingizga tegadi spiskada eng oxirgi va eng qimmati trail blazer ltz avtomat karobkalik supersalon uch yuz to'qson sakkiz million so'm turibdi shunday pulni to'laysiz xohlagan rangingizni tanlab qirq besh daqiqada rasmiylashtirib olib ketishingiz mumkin